Ҷонтарин хонадон. Ба табрики тӯи шумо ҳамин одамон омадем, бо якдили ҷонтарин хонадон. Илоҳо, соғ саломат гардедон. Меҳмонакҳои азиз, шумо ҳам чӣ ният бо мақсад кадаги бошед, ҳаматаш бараста гардедон, ҳамаотон. Илоҳи кам, фақат апшти бачако мо гапои нағз, хабарои нағз шунида гардем. Хуш омадедон, боям марта, тоҷи сар, нури дидатоне, боям марта. Раҳмат. Раҳмат калон. Tabrikҳои оригинал, оригиналаш шуд ҳозир. Гапо зӯр шуд, чапак кам шуд. To'g'rimi, boya marta shuni qadar. Jo'ra domod, поддержка кунед, ако o'rishma. Gap emas. Man zo'r, juda chiroyli. Man Samarqandning bitta narsasiga lol qolaman va tan beraman. Buni nafaqat man, balki butun dunyo уже tan oldi. Samarqand уже dunyo bo'yicha hamma sohada birinchi raqamda ketyapti. Mana oddiy misol aytganda, har bitta to'ylarimizga mana opa singillarimiz, ayollarimiz mana bemalol so'rashlari mumkin. Har bitta to'yga alohida alohida ko'ylaklarni tayyorlab keladi. Hozir bugun garderobdagi eng qimmat liboslar mana hammasi shu yerda. Kamida Italiya, Dubay, Turkiya, Fransiya, o'sha Yevropaga borib, o'sha stilni ko'rib, internetdan заказ qilib, ko'ylaklarni kiyib kelganlar. To'g'rimi, ayollarimiz? Yangi ko'ylak ham bor bo'lsa, juda chiroyli yarashibdi, ko'z tegmasin va Samarqandimizni umuman to'ylari dahshatli darajada bo'lyapti. Ayniqsa kuyov do'stlarini o'sha davra raqslari, doira bazmiga xo'sh. Yana bitta narsa, Samarqandimizni, ayniqsa mana shu kuyov yigitimizni do'stlari tashkil etgan davralari, doira bazmlari hozir internetda portlatyapti. Umuman olganda har jabhada biznes borasida, umuman mehmondorchilik borasida, to'ylar borasida, mehr oqibat borasida hamma jabhada Samarqandimiz legenda. To'g'rimi? To'g'ri. Gap yaxshi bo'ldi, lekin qarsak bo'lmadi. Bo'ladi. Qanday salomat bo'lishsin. Akun tabriklarni davom qilaylik. Marhamat karda Shahbozjoni hamma jo'rashona Davronbek baxshi, marhamat. Jo'ray domod hasta to'ming bemalol omada. Qani dasta daroz kun, dasta daroz kun. So'ng Як салом алейкум, чисто nasibmi? Tabriklar davom qildi. Yakta doira bazmi shunda baribir shumo. Jasur aka imro'z repertuarashona zo'r davom qildi. Jasur aka omadagi to'y bomba mushuk, to'g'rimi? Rasul jannat rasul. Qandaysiz? Marhamat, jo'ray domod, beton. Hamimon, hamimon, marhamat. Davra shumo va muntazir. Assalomu alaykum, xush omadingizmi? Marhamat. Shahbozjon, go'shkadaysiz baribir shumo. Jo'ray domod bo'lsin. Tabrika saxt tashmushim. Lekin boqarshami? Tanishma chiqib gap bo'lyapti. To'g'rimi? Marhamat. Assalomu alaykum, Ahmadulloh, Shuhratulloh, Afandi Ro'zimulloh. Jo'raki, salomatchiki, qalayki, chi, xursandki, xafarki, hammamiz Polvon chiti guzarsiz, kamchilik nesmi? 5 so'm yonida ishlagan jo'ra, 5 so'm, 5 so'm zo'r, orqadagi izlash. O'zdagi xursandi ro'z, jo'ra bilan baxtli shavar, Amin, rahmat. Sen farzanddor shavar, Xudo dodagi umra, shu xursand oilashga guzarona. Du pisaru du duxtar shavar. Ham to rahmat. Toyot ba, pisar Toyot ba, duxtar Toyot ba xizmat qilan nasib qiladi jo'ra. Dilba tu dilba. Mikrofon naziktar. Gap nes, mondaga eshma, kelishim kuneton. Kelinki domod. Ham to ham. Marhamat, davom qiling. Assalomu alaykum. Jo'rajon, tabrik bilan baxtli shab. Endi o'zim ancha vaqt orzu niyatkagi. Baxtli shab Jo'rajon, ayni sol hamchoqi sartiyat xizmatga nasib qiladi. Assalomu alaykum. Tabrik bilan ro'zai maka naqd omada ishlayib, jo'maka Said Farzand Ishton Babaxsham. Baxti safiy. Shahboz aka, shudan qatim shay, men baxtli shayton, ayniqsa Xudo xohlasa, hamonga sartiyat xizmat. Авваланбор ассалому алайкум, меҳмонои мезбонум. Мана имрӯз ҷерем Шаҳбозҷона тайёр шудааст. Ҷера, соғ саломат гап ва бахшав. Эн ганда рӯзат ҳамхел шавад. Ҳама вақт ёнат биистода, хизматата када, рӯзои нағзат ва қатиштан насиб кунад, ҷера, табрик ва бахшав. Шаҳбоз ҷӯра, табрик мекунам. Бахтли шавед, раисо ҳамеша хел. Духтар писар дона табрик. Аввалан ассалому алайкум, аҳли меҳмонон, мезбонон. Шаҳбоз ҷӯра. Somsang. Chalchinasi yo. Ki buni kenchana yo? Yankogi mogoso요? 24년 하고 일해요. 한국어 현행 어디 있어요? 여기 있었어요. 여기 앉았어요. 회원님 어디 있어요? 회장님, 회장님.